Ayrim internetdagi o'zini baxtli ko'rsatadiganlarni, uyini, mashinani, mol mulkni reklama etib, zo'r yashab turganini his ettiradiganlarni qarab, ichingdan boshqacha tuyg'ular o'tmasin. Chunki bilmaysan-ku, sen bilan biza kechda bolalarimizni quchoqlab kulishib o'tirganimizda, ular bir o'zi qorong'i uyinda takasini quchoqlab yig'lab o'tirgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun yo'q narsalarga qarab bovajlarimizda shukur yodingdan chiqarma. Yodingdami, boshda to'yimiz bo'lgan vaqtda sen bilan novlani orzu etib edik. Endi qara, ozmi ko'pmi duolarimizda so'ragan hayotimizga yetishib kelibmiz. Shuni xohlar edim, bundan keyin ham menga ishonishingni, meni qo'llab quvvatlashingni. Sen uydasan, bolalarimni, ota onamni yanımdasan, men ko'chada arqayin ishlarimni etaman. Bugun ham.